iymonimizning kamoli, ya'ni iymonimizning mukammal bo'lishligi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirish, u zotga muhabbat qilish har bir musulmonning qalbida u zot sollallohu alayhi vasallamning o'rni o'zgacha bo'lishi kerak. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga muhabbat farz. Farz. Rasulullohni yaxshi ko'rmagan odam gunohkor bo'ladi. Umuman hayotimizda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'rinlari bo'lmasa biz gunohkor banda hisoblanamiz. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadis payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Anas roziyallohu anhu qala Rasulullohi sollallohu alayhi vasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdilarki, men unga uning ota-onasidan ham, bolasidan ham, jamiki insonlardan o'sha odam uchun, o'sha mu'min musulmon uchun sevikli bo'lmas ekanman, hargiz sizlardan biringizning iymoni komil bo'lmaydi dedi. Bir kuni Hazrat Umar roziyallohu anhu, ya Rasululloh, sizni yaxshi ko'raman. Hammadan ko'p yaxshi ko'raman, lekin o'zimni sizdan ham ko'proq yaxshi ko'raman deganda, hali iymoning mukammal bo'lmabdi, ey Umar, ey Xattobning bolasi dedi. Hazrat Umar ketdi, yana qaytib kelib, men sizni o'zimdan ham ko'proq yaxshi ko'raman dedi. Al-ana dedi. Ana endi dedi, iymoning dedi mukammal bo'ldi dedi. Limazan tuhibbu mahabbatu nabiyina sallallohu alayhi vasallam. Nima uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga muhabbat qilish kerak odam? Li'anna hubbahu sallallohu alayhi vasallam min asasati islamina. Chunki Rasulullohga muhabbat bizning dinimizning asosi-yu. Bal innal iymana billahi ta'ala la yaktum illa bihazal hub. Allohni o'ziga iymon keltirish bilan kishi to'liq mu'min musulmon bo'lib qolmaydi. Balki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirib, u zotni yaxshi ko'rish kerak. Chunki Alloh azza va jalla ko'p o'rinda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nomlari bilan, ismlarini o'zi bilan yonma-yon zikr qilgan. Alloh taolo birobir boshqa bir payg'ambarning ismini o'zini yonma-yon zikr qilmadi. Allohga oxirat kuniga iymon, rasuliga iymon deydi. Yoki sizlar agar Rasulullohni yaxshi ko'rsanglar dedi, Muso alayhissalom, Iso alayhissalom, Odam alayhissalom, Nuh alayhissalom nima dedi? Rasulni dedi, payg'ambarni dedi. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda payg'ambarlar nomlari bilan chaqirgan. Lekin Rasulullohni ya ayyuhan nabiy degan. Ey nabiy, ya ayyuhar rasul, ey rasul degan. Ismi bilan aytmagan. U zotni uzoqligini emas, u zotni yaqinligini bildiradi deydi ulamolar, qarang. Juft halolingizga misol uchun ismi, deylik Madina bo'lsa, Madina deb chaqirsangiz yaqinroq bo'ladimi yoki onasi yoki sevikligim, sevgilim, muhabbatim deb misol chaqirsangiz qaysi biri yaqin bo'ladi? Albatta, ismini aytmasdan balki yuqoridagi sifatlar bilan zikr qilsangiz yaqinligini bildiradi. Alloh azza va jalla ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Qur'oni Karimda ismini juda kam o'rinda zikr qilgan, lekin ko'p o'rinda ya ayyuhan nabiy, ya ayyuhar rasul, qul ya ayyuhan nabiy deb keladi. لأنه حبيب الله الذي أقسم بحياته. Nima uchun yana biz Rasulullohni yaxshi ko'ramiz? Chunki Alloh azza va jalla Rasulullohni hayoti bilan qasam ichganda. La'amruk, umringa qasam degan Alloh taol. Rasulullohga aytibdi. Boshqa biror bir payg'ambarning umri bilan Alloh azza va jalla qasam ichmadi. لأنه حبيب الرحمن الذي قربه إليه دون كل المخلوقات ليلة المعراج. Nima uchun yana Rasulullohni yaxshi ko'ramiz? Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Alloh azza va jalla o'ziga yaqin olgan. Me'roj kechasida ham biror bir payg'ambar yoki biror bir farishta yetib bormagan joyga Rasululloh yetib borgan. Jabroil ham yetib borolmagan hattoki. Jabroil farishta o'tolmay qolgan. Yetolmay qolgan emas, o'tolmay qolgan. Borolmay qolgan. Chunki u joy faqat Rasululloh uchun bo'lgandi.